Nero Xorazmga keldi deydi yana. Xudo xohlasa, bugun konferensiya mini Santeh Parkda 12da. Kelaverasizlar. Yana, do'stlar, котёл lar ham chiqibdi, bularni 3 yil garantiya deydi mana. Bu 32 lik oladi. Keyinda 24 ligi bor. Bu sensor Wi-Fi ulanadi oxirgi ishi. Bular турбированный ekan. Bu ham турбированный. Kondensator bormi buni buning? Yo'q. Atmosfera. Hammasi atmosfera. 3 yil. 24, 32, 40 kilovatliklari bor. Eng kichkinasi 24 mi? Ava. Servis kimda buni? Bormi servis? Servis endi bo'ladi. Endi. Yalnız yok mu ya? Misli. Bunda ошибка kodlarini ham yozib qo'ydi ekan. Yana ichki ko'rinishlari, xudo xohlasa. Bu 24lik mi? Nasos Grundfos. Original nasoslardan. Вторичник lari yana. Расширительный бак i 5 litr o'xshaydi. Теплообменник yana. Buni ventilyatori. Пресостат liq edi. Anlatışa bergan bu. Yana teylari ko'rinish. Bahosi ham arzon chiqadi deding buni. 5,5. 5,5 chiqadi ekan. Korpuslari kichkina, uylari zo'r. 240 kvadrat, 200 kvadrat чётко qizdiradi. Дымоход, дымоход lari bor komplektda. O. Boshqa vaji yo'q ha komplektda. Bo'ldi. Son versiyası bana ekan. Berlari латунь ekan buni. Gidrogruppalar yana. Bu yoqda, bu yoqda. Bu газовый nalar ham ne o'xshaymi? Xayrnikini? Ava. Rozukam 3 tane. Законный. Чётко.